Yo'qolsin Tramp. AQShda katta namoyish boshlandi. Nyu-Yorkdagi namoyishchilar AQSh prezidenti Donald Trampning zudlik bilan iste'foga chiqishini talab qildi. RIA Novosti muxbirlarining xabar berishicha, shahar markazida Tramp va vitse-prezident Mayk Pens lavozimlaridan zudlik bilan ketishni targ'ib qiluvchi bir guruh odamlar to'plangan. Namoyishchilar yo'qolsin Tramp, Tramp bizning ovozlarimizni o'g'irlamoqda va boshqa shiorlarni ilgari surishmoqda. Ta'kidlanishicha, namoyishchilar orasida qora tanlilarning hayoti muhim harakat faollari ham ko'ringan. Avvalroq Oq uyda politsiya ushbu harakat namoyishchilari bilan to'qnashgan haqida xabar qilingan edi. To'qnashuvlar prezident qarorgohining bevosita qarshisida joylashgan Vashingtondagi hududda boshlangan. Natijada bir kishi hibsga olingan. Jizzaxda 20 yoshli yigit kaltaklandi. Zomin tuman tibbiyot birlashmasidan Dilorom mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi 2000-yilda tug'ilgan fuqaro tan jarohati olib birinchi tibbiy yordam olgan. Bu haqda tuman tibbiyot birlashmasi hamshirasi ichki ishlar organlariga xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha, fuqaro mahalladoshi 1989-yilda tug'ilgan fuqaro tomonidan kaltaklangan. Holat yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilyapti. Toshkentda yana bir ko'cha 15-noyabrgacha yopiladi. Toshkent shahridagi Farg'ona yo'li ko'chasida olib borilayotgan yo'l qurilish ishlarini tezlashtirish maqsadida ushbu ko'chaning Jarqo'rg'on va Munis ko'chalari oralig'idagi qismi 15-noyabrga qadar avtomobillar harakati uchun yopiladi. Bu haqda Toshkent shahar hokimligi xabar qildi. Shuningdek, ushbu ko'chaning Jarqo'rg'on va Qo'yliq ota ko'chalari oralig'idagi qismi 5-noyabr soat 24:00 dan 15-noyabrga qadar avtomobillar harakati uchun yopiladi. Tirbandliklarning oldini olish uchun haydovchilar aylanma yo'llar orqali harakatlanish tavsiya etilgan. Avvalroq 20-oktyabr soat 24:00 dan boshlab 8-noyabrga qadar Farg'ona yo'li ko'chasidan Uysozlar ko'chasiga o'tish va qaytish yo'li yopiq bo'lishi ma'lum qilingan edi. Zangiotadagi gaz quyish shoxobchasida labo yonib ketdi. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilning 3-noyabr kuni soat 19:30larda Toshkent viloyati Zangiota tumani hududida joylashgan metan gaz quyish shoxobchasida haydovchi gaz to'ldirib bo'lgach, ulagich moslamasini uzmasdan labo rusumli davlat raqami belgili bo'lgan transport vositasida harakatlanganligi oqibatida yong'in yuzaga kelgan. Yong'in o't o'chiruvchilar tomonidan bartaraf etilgan. Yong'in natijasida tan jarohati olganlar yo'q. Mazkur holat yuzasidan Zangiota tumani ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi va favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Barcha haydovchilardan gaz to'ldirish shoxobchalarida xavfsizlik qoidalariga rioya qilishlarini, o'zi va o'zgalar hayotini xavf ostiga qo'ymasliklarini so'rab qolamiz, deyiladi O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasi xabarida. Kamerunda maktab o'quvchi va o'qituvchilar o'g'irlab ketildi. Kamerunning shimoli-g'arbida kamida 11 o'qituvchi va boshlang'ich maktab xodimlari mamlakatning ingliz tilida so'zlashadigan joydan bo'lgan separatistlar tomonidan o'g'irlab ketildi. Qurollangan odamlar Kumbo shahridagi maktabga bostirib kirib, bir guruh o'qituvchilar va maktab o'quvchilarini olib ketgan. Keyin ular bolalarni hech qachon maktabga qaytmasliklarini aytib qo'yib yuborishdi, deydi mahalliy politsiya vakili. Joriy yilning oktyabr oyida koronavirus pandemiyasi sababli qator cheklovlar bekor qilingandan so'ng Kamerunda maktablar qayta tiklanar ekan, mamlakatning o'sha qismida faoliyat yuritayotgan ayirmachilar hukumatdan siyosiy imtiyozlarni talab qilib, ish tashlash bilan tahdid qildi. 24-oktyabr kuni qurolli shaxs Kamerunning shimoli-g'arbidagi maktabga hujum qilib, 8 nafar o'quvchini o'ldirdi. Kamerun jamoalar aro inqirozni boshdan kechirmoqda. Mamlakatning 22 million aholisining asosiy qismi fransuz tilida so'zlashadi, ammo ularning 5dan 1 qismi tarixiy jihatdan ingliz tilidan foydalanadi. Chunki ular mustamlaka davrida Britaniya imperiyasi tomonidan nazorat qilingan g'arbiy hududlarda yashaydi. Eronning O'zbekistondagi elchisi ikki mamlakat fuqarolari uchun vizalarni bekor qilishni taklif etdi. Eronning O'zbekistonga yangi tayinlangan favqulodda va muxtor elchisi Hamid Nayrabodi ikki mamlakat fuqarolari uchun vizalarni bekor qilish taklifi bilan chiqdi. Boj to'lovlarini kamaytirish va bojxona to'siqlarini olib tashlash tomon harakat qilish kerak. Shuningdek, transport loyihalarini amalga oshirishni tezlashtirish, ikki mamlakat o'rtasidagi aviaqatnovlar sonini ko'paytirish savdo-iqtisodiy hamkorlikni yanada jadallashtirishga xizmat qiladi, dedi u. Hamid Nayrabodining qayd etishicha, Eron va O'zbekiston
sayyohlardan turizm bo'yicha dunyoda yetakchi davlatlar qatorida turadi. Tarixiy va nodir meros sayyohlarni muntazam jalb etish uchun qulay imkoniyat taqdim etgan. Bu borada ikki mamlakat fuqarolari uchun vizalarni bekor qilish eng to'g'ri yo'l deb o'ylayman. Men shuni tarafdorman. Bundan tashqari turli biznes tadbirlari, jumladan videokonferensiya shaklidagi muloqotlarni tashkillashtirish orqali tadbirkorlarni yanada yaqinlashtirishimiz mumkin. Texnik muhandislik xizmatlari, tibbiyot va yangi texnologiyalar sohalaridagi hamkorlikni kengaytirish ikki davlat o'rtasidagi munosabatlarning har tomonlama rivojlanishiga yordam beradi. Men o'z missiyam davomida ana shu rejalarni hayotga to'liq tatbiq eta olsam, bundan xursand bo'lardim. Bu yo'lda yeng shimarib ishga kirishganmiz, dedi Eron elchisi. Abduhakim Hojiboyev sog'liqni saqlash vaziri etib tayinlandi. Prezident qarori bilan sog'liqni saqlash vazirining birinchi o'rinbosari lavozimida ishlab kelgan Hojiboyev Abduhakim Mo'minovich sog'liqni saqlash vaziri etib tayinlandi. 3 noyabr kuni parlament deputatlari Hojiboyevni vazir lavozimiga ma'qulladi. Tibbiyot fanlari doktori professor Abduhakim Hojiboyev o'z faoliyatini xirurglikdan boshlab, so'ng 20 yil davomida Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi bosh direktori, shoshilinch tibbiy yordam vrachlari assotsiatsiyasi sog'liqni saqlash vaziri o'rinbosari va 3 bor sog'liqni saqlash vazirining birinchi o'rinbosari lavozimida ishlagan. U 2003 yil O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan sog'liqni saqlash xodimi unvoni hamda 2020 yil El-Yurt Hurmati ordeni bilan mukofotlangan. Abduhakim Hojiboyevning o'rniga sog'liqni saqlash vazirining birinchi o'rinbosari etib Inoyatov Amrillo Shodiyevich tayinlangan. Amrillo Inoyatov bungacha prezidentning yoshlar, fan, ta'lim, sog'liqni saqlash, madaniyat va sport masalalari bo'yicha maslahatchisi o'rinbosari vazifasida ishlab kelayotgan edi. Tibbiyot fanlari doktori, dotsent, bundan avval Buxoro davlat tibbiyot instituti rektori lavozimida ishlagan. Toshkentda spirtli ichimlikka ruju qo'yib, onasiga zug'um o'tkazgan ayol ogohlantirildi. Sergeli tumani ittifoq mahallasida yashovchi 76 yoshli fuqaroga nisbatan uning uyida 2 nafar farzandlari bilan yashovchi qizi qo'pol va tajovuzkorona munosabatda bo'lgan. Buning sababi 40 yoshli ayolning spirtli ichimliklar iste'moliga ruju qo'yganida deb hisoblashadi uning qarindoshlari. Ilgari Sergeli tumani ichki ishlar organlari 1-son ichki ishlar bo'limi xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektor podpolkovnik Svetlana Mun mahalla faollari bilan birgalikda fuqaroga alkogoldan qutulish uchun shifokorlarga murojaat qilishni tavsiya etishgan. Ammo ayol davolanishga rozi bo'lmagan. Harakatlardan charchagan keksa ayol yana ichki ishlar bo'limiga murojaat qildi. Tekshiruv davomida ayol tomonidan taqdim etilgan faktlar to'liq tasdiqlandi. Unga himoya orderi berildi. Uning qizi esa qattiq ogohlantirildi. Hozirgi vaqtda u xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektor va mahalla faolining nazorati ostida.